Assalomu alaykum, aka-uka tarix qo'zlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohumga hamd, sanolar, shukronalar bo'lsin. Mana Rossiyada turib Nomangonlik Doniyorbek nima? Nuriddin ukamiz turishdi. Rossiyadan turib aka kaptar bering, kaptarlar qolmadi deyishdi mana. Malla soch bilan chinnini beryapman. Ikkovi ham ko'zim yuvarib qolmayman. Bexijolat mana qafasga solib beraman. Bexijolat ikkovi ham tushamanni urib chiqitaveradi ikkovi ham. İkovi ham urib chiqitadi mana. Bizni Nomangonliklar so'rovdi, Nomangonliklar kelmadi mana sizga nasib qilgan ekan mana. Mana shu nari. Buni modasi mana. Buni modasi mana. Yurib sotdi mana. Bu ham yomon. İkovini ham urib ballani chiqarsiz uyalib qolmayman. Qachon kelsiz, 5 oyda kelasiz, 6 oyda kelasizmi, 7 oydan qiziq yo'q. Shunda uchiraman, siz ham bo'laverasiz, balo olib uchirsiz ham bo'laveradi omonlikim. İkovi ham tushmasdan qolasalar o'sha Donobek ko'rib turganmiz ukamiz o'sha Nuriddin o'rtog'imizmi bojizmi kim bo'lsa ham so'rang aytib uyga olib ritta qo'yib yuborsa patologga ikkovi ham urilib ketadi tushmaydi tomponga chiqib olsa umuman tushmaydi ayni o'yna chiqib ketaveradi mana bu sizga sovg'a gap yo'q birinchi marta kaptar olyapsiz man o'zim ko'nglimdan chiqarib shu sovg'a beryapman mana mana shu ballani olib quzolat bo'lib olmayman inshaalloh chiqarib olaverasiz ko'cha hozir man shopirga borib telefonlashib xo'p deysa shu yerda shopir bilan gaplashib chiqarib olaman xudo xohlasa qo'limdan kelgancha videolar muomalalar bitta obuna bo'lib rahmat deb qo'yinglar sog' bo'linglar.